Endi o'zbekistonliklar Rossiyaga viza orqali borishi mumkin. Rossiya deputati O'zbekiston bilan viza rejimini joriy qilishni taklif qilmoqda. O'zbekistonning Qozondagi bosh konsulligi O'zbekiston fuqarolarini Rossiya armiyasi safiga qo'shilmaslikka chaqirib, buning uchun javobgarlik borligini eslatgan edi. Rossiyalik deputat Sergey Miranov bunga javoban sizni boqayotgan mamlakatni himoya qila olmaysizmi deb X ijtimoiy tarmog'ida yozib qoldirdi. Viza rejimi bilan hammasi hal bo'ladi. Bunday fuqarolar bizga kerak emas degan u. Xabaringiz bor, bir necha kun oldin O'zbekiston Respublikasining Qozon shahridagi bosh konsulxonasi vatandoshlarini yana bir bor xorijiy davlatlar hududida jinoiy javobgarlik belgilangan harbiy harakatlarda ishtirok etishdan ogohlantirgan edi. Bosh konsulxona ma'lum qiladiki, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi to'g'risidagi qonunga muvofiq O'zbekiston Respublikasining fuqarosi bo'lgan shaxs xorijiy davlatning fuqaroligiga tegishli deb e'tirof etilmaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni e'lon qilingan kundan boshlab O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi bekor qilinadi. Shu munosabati bilan konsullik vakolatxona O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-moddasiga ko'ra yollanish xorijiy davlat hududidagi qurolli to'qnashuvlarda yoki harbiy harakatlarda qonunga xilof ravishda qatnashish jinoiy javobgarlikka olib keladi. Bu ogohlantirish albatta Rossiyaga yoqmagan ko'rinadi.